Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, tuningiz xayrli bo'lsin. Ramazonning 12-chi kunida sizlar bilan g'oyibona yana diydorlashib turibmiz. Yaratganga beodat cheksiz shukrlarimiz bo'lsin. Akrom Malik do'stimiz qalamiga mansub kundaliklarni o'qib eshittiryapmiz. Demak, gapni ko'p cho'zmasdan mavzuga o'tamiz. Bugungi mavzu, agar e'tibor qilgan bo'lsangiz, bir soatlar oldin ma'lum qildik: boylik, boyish va boylar. Bismillahir rohmanir rohim. Boylik, boyish va boylar. Akrom Malik. Ramazon kundaligi. 12-chi kun. Kuni kecha qashshoqlik va qanoat haqida suhbatlashdik. Bugun Ar-Rahman va Ar-Rahim bo'lgan Allohning ismi va izni ila boylik, boyish, boylar va boy berish haqida mulohaza yuritmoqchimiz. Bugun butun dunyo boylik orttirish dardiga tushib qolgandik. Sizda bir tasavvur uyg'otmayaptimi? Menga shunday ko'rinib ketadi. Kitob do'konlariga borsangiz, savdo chaqqon kitoblar aynan boylik orttirish savdosi chaqqon kitoblar aynan boylik orttirish haqida ekanligini ko'rasiz. Yoshlarning aksari ko'tarilib ketishni orzu qiladilar. Bu ko'tarilish nima ekan deb savol bersangiz, javoblar quyidagicha: shon-shuhrat, hurmat, e'tibor, dang'illama uy, doimiy kelib turadigan daromad, ayollar, farzandlar, qulay va xavfsiz hayot, kam mehnat. Aytganlarimiz nafsimizning huzuri va lazzatini ta'minlaydi hamda dunyo va unga tegishli bo'lgan bo'laklardir. Tan olish kerak, faqat yoshlar emas, aksariyatimiz sanalgan narsalarni o'zimiz uchun bosh g'oya deb qabul qilganmiz. To'g'ri, ayrimlar men uchun dunyo muhim emas deb aytadilar, biroq qalbning tub-tubida dunyoga bo'lgan muhabbat to'lqinlanib yotadi. Yoki bu muhabbat bir hirs va uni tasvirlasak, quturgan hayvon qiyofasida bo'lar edi. Bu quturgan hayvon bugun hammamizning ichimizda pishqirib turibdi. Ya'ni hech birimiz dunyoga bo'lgan hirsdan tashqarida emasmiz. Aslida bu ham Allohning buyuk hikmatlaridan biri. Inson bolasi dunyo hirsiga qarshi kurashadi. Kurash jarayonida poklanadi, toblanadi. Agar kurashda sobit bo'lsa, yuksaladi. Zotan kurashlarsiz g'oliblik bo'lmagani kabi sinovlarsiz mukofotlar yo'qdir. Boylik bizga tegishli moddiy ko'rinishdagi narsalar bo'lib, ular jismoniy turmushimizning farovonligi, qulayligi va xavfsizligi uchun xizmat qilishi lozim. Boyish boylik orttirish jarayoni hisoblanadi. Boylik sohibi esa boy deb ataladi. Boylik, boy bo'lish va boyish yaxshi ishmi? Biz unga qanday munosabatda bo'lishimiz lozim? Boylik dunyoga xos ekan, uni yaxshi deyishimiz to'g'rimi? Ustozlardan Muhammadjon Nuriddin ta'kidiga ko'ra, dunyo insonni Allohdan ajratadigan hamma narsadir. Ya'ni bandani Robbisidan to'sadigan hamma narsa dunyo deb nomlanadi. Agar riyo maqsadi bilan amalga oshirilsa, shakli yoqimli ko'ringan har qanday amal, hatto ibodat, Qur'on tilovati ham odamni Allohdan ayirishi mumkin. Ana shunday bu ezgu ishlar ham dunyo tarkibiga qo'shilib ketadi. Boylikchi? Boylik ko'pchilik o'ylagani kabi insonni Allohdan ayirmasligi, balki Allohga bog'lashi ham mumkin. Boylik sababli inson Allohga qurbat hosil qilishi ham mumkin. Shu nuqtada boylik dunyo hisoblanmaydi, ammo bu qanday ro'y beradi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: kuchli mo'min
zayıf mumundan afzaldir deb marhamat qiladilar. Kuchning bir qancha turlari bor. Jismning, bilaklarning kuchi uning bir turidir. Boylik, mablag', iqtisodiy jihatdan xayrli ishlarga qodir bo'lish ham quvvatning bir ko'rinishidir. Madomiki boylik ham musulmonning xayrli ishlari uchun kuch va quvvat bag'ishlar ekan, demak, u bir xayrdir. U bir zaruratdir. Hatto boylikka erishish, boylik sohibi bo'lish shart amallardan biriga aylanadi. Chunki qashshoqlik insonni tamagir bo'lishiga, tiranchilik qilishiga, boshqalar nazdida qadrsizlanishiga sabab bo'ladi. Agar sabab bo'lsa, albatta boyimoq lozimdir. Boylikka erishish yo'lida biz bir qancha shartlarga bo'ysunib, bir qancha mezonlarga amal qilishimiz kerak, ularni sanaymiz. Birinchisi, boyish orqali Allohning rizoligini niyat qiling, ya'ni niyatni to'g'irlab oling, niyatga diqqat qarating. Jonim orom olsa, jismim lazzatlansa, bas degan xayolni unuting. Bunday niyatni darhol o'ldiring. Bilaks, Allohim menga boylik ato et. Men bu boylik bilan sening amrlaringni ado qilay, yaxshilikka, xayrga, saxovatga musharraf bo'lay deya niyat qilib oling. Shu niyatni yo'qotib qo'ymang. Hamisha bu niyatni yodda tuting. Dilda takrorlang, toki bu niyat o'zgarib ketmasin, rangi xiralashmasin. Endi ikkinchisi. Har bir ishdan avval duo qilib Allohdan yordam, nusrat va baraka so'rang. Allohdan yaxshi va xayrli ishlarga ilhom qilib yo'llab qo'yishini o'tining. 3. Aniq va tartibli ish ko'ring. Erta uyg'oning, vaqtga rioya qiling, kechikmang. Tanlagan sohangiz ishlarini puxta va chuqur o'rganing. Qaror qabul qilishga shoshmang. 4. Ishonchli insonlar bilan hamkorlik qiling. Hamkorlik qilar ekansiz, hurmatni, ehtiromni, xushmuomalalikni, shirin so'zni, va'daga vafoni qattiq ushlang. 5. Qo'l ostingizdagi ishchilarning haqqini yemang. Ularga zulm qilmang. Imkoningiz bo'la turib, ish haqini kechiktirmang. Iymonli, insofli va tartibli insonlarni xizmatga oling. Yolg'onchi, maqtanchoq, tayinsiz va xushomadgo'y lagambardorlarni o'zingizga yaqinlashtirmang. Qo'l ostingizdagi insonlarni yaxshilikka chaqiring, yomonlikdan qaytaring. Ularning holatidan g'ofil bo'lmang. Axloqini nazorat qiling. Qiynalsa yordamga shoshiling. 6. Darhol katta foyda olishga hech qachon qiziqmang. Umumiy xarajatlardan 1%, hatto 0.5% bo'lsa ham sof foyda olsangiz rozi bo'ling. Vaqti keladiki, zarar ko'rmaganingiz uchun, sarflaganingiz o'rni qoplangani uchun xursand bo'lasiz. Bu xursandchilikning qadriga yeting. 7. Ibodatlarni hech qachon kechiktirmang. Namozni o'z vaqtida ado qiling, zakotni bering, tinimsiz Allohni zikr qiling. 8. Qo'lingizga foyda kelar ekan, bu foydaning yarmini ishni kengaytirishga, yarmini sadaqa, saxovatga sarflang. Eng muhimi aynan saxovatdir. Ilm toliblari, yetimlar, bevalar, muhtojlarni izlab toping. Ular sizni izlab kelishlariga, ostonangizda sarg'ayib turishlariga, menga yordam bering deya so'ylashlariga aslo yo'l qo'ymang. Ungacha obormang ya'ni. Chunki menga yordam bering deb aytish juda kam miqdorda bo'lsa ham hayodan voz kechish evaziga sodir bo'ladi. Insonlar hayo va qadr-qimmatlarini saqlab qolishlariga erishing. Yaxshilik qilar ekansiz,
yaxshilik qilayotganingiz insonning quli bo'ling. Ya'ni qilgan ihsoningizni shu qadar xokisorlik bilan beringki, u qarshingizda o'zini noqulay va qarzdor his etmasin. Yaxshilik qiling va uni o'z yodingizdan chiqaring. Hech bir shaklda minnat qilmang. 9. Juda e'tiborli bo'ling. Boylik sizning ehtiyojlaringizni kengaytirib yubormasin. Boylik sababli nafsingiz juda ko'p narsalarni xohlashiga yo'l qo'ymang. Chunki imkoniyati bor inson ovqat yeb turgan qoshig'ini tilladan qilishni istaydi. Bir kosa ovqatga to'ysa ham, dasturxonni yiyilmaydigan anvoyi taomlarga to'ldiradi. Bir piyola suv bilan chanqog'i qongani bilan ming xil sharbat va sharoblarga g'arq bo'lishni istaydi. Temir soat ham aniq vaqtni ko'rsatsa-da, tilla soat taqishni istaydi. Egnidagi kiyimi issiq va qulay bo'lsa ham, bir yil o'tgach yangisini tusaydi holbuki, bu ehtiyojlarini qisqartirib, ortgan pulini muhtojlarga tarqatishi mumkin-ku. Yo'l kirasi uchun pul topa olmayotgan talabaning kartasiga bir oyga yetadigan miqdorda mablag' tushirib berish imkoni mavjud-ku. Iqtisodiy nochorligi uchun ilm olishga qiynalayotgan bosh bir yigitni qo'llab yuborsa bo'ladi-ku. Ba'zi odamlar bir soat davomida qimmatbaho restoranga kirib sovuradigan pulga bir ilojsiz insonning ehtiyojlari hal qilinadi. Lekin nafs sovurishni istaydi. Boshqaga ehson qilishga qat'iy qarshi turadi. Boylik insonni o'zgartiradi, bu shubhasiz haqiqatdir. Faqat bu o'zgarish ikki xil ko'rinishda bo'ladi. Birinchisi, boylik insonni kibrga yetaklaydi va halok qiladi. Ikkinchisi, boylik insonni mard, himmatli, saxiyga aylantiradi. Biz afsuski boylikni o'z o'rniga sarflamaslik illati bilan kasallanganmiz. Ayniqsa, baxtiyorlik ramzi bo'lgan to'y biz uchun motam kabi alamli ma'no kasb etib qoldi. 100 yil avval jadidlar o'zbekni to'y balosidan qutqarish haqida yozishgan. Bugun bizda to'ydan tashqari tavallud kunlari, turli bayramlarni katta isroflar bilan nishonlash avj oldi. Qo'shnimiz och va yalang'och bo'lsa-da, biz qizlarimizga katta pul sarflab oq libos kiydiramiz. Qimmatbaho qo'shiqchilarni chaqiramiz va hech kimga hech qanday foyda keltirmaydigan, hatto nodonlik deb baholanadigan dabdabali ishlarni bajaramiz. Shunday ishlarki, aql uni faqat ahmoqlik deb ataydi. Bir xalq uchun boylik kerak. Millat ichida boy odamlarning ko'p bo'lishi shart. Biroq boylik Allohniki, chunki Alloh al-Muni, boshqalarni boy qiladigan zot. Boylikdan maqsad xalqqa shu boylik bilan xizmat qilishdir. Boy odam faqat o'z tijoratini o'ylamasdan o'zi yashab turgan shaharning yo'llariga qarasin. Qishloqlarga nazar solsin. Xaroba va choldevor ichida yashayotgan yo'qchilardan kishi bilmas xabar olsin. Borsin, qo'li kalta odamlarning uyini ta'mirlatsin. Ularga ish topib bersin. Yo'llarini ravon va tekis qildirsin. Boylik bilan boy deb olgan zotlar. Maktablarga qarang. Ularga homiylik qiling. Olim insonlarni izlab toping. Ularga moddiy ko'mak bering, kitoblarini chop etishlariga, sotishlariga, xalqqa tarqatishlariga yordamlashing. Yurtni obod qiling. Ko'ngillarini shod qiling. Faqat iltimos, saxovatingizni olamga jar solmang. Yashiring.
sizdan yordam olgan insonning yuzini minnatingiz bilan qaraytirmang. Boshini yerga egmang. Siz saxovat qilishga majbursiz. Men boyman, istagan ishimni qilaman demang, chunki boylikni Alloh sizga ehson qilishingiz uchun berdi. Kibr va havo otiga minsangiz ixtiyoringiz, biroq bu ot juda asov va sizni ko'tarib yerga otadi. Yerga otadiki, sog' qolishingiz imkonsiz. Saxovat uchun olislardan muhtojlarni izlamang. Avval qarindoshlarga qarang. Kimga qanday yordam kerak? Talaba jiyaningiz, beva ammangiz, tog'angizning yetim nevarasi bordir, qarang. Ko'changizning ahvoli qanday? O'yilib yotmayaptimi? Yomg'irlar ko'llab odamlarning yurishlariga monelik qilmayaptimi? Qo'shningiz qanday yashayapti? Balki yegan ovqati yo'qdir. Bir necha oydan buyon go'sht yuzini ko'rmagandir. Uyi eskidir. Devorlari nurab qolgandir. Bolasining oyog'idagi poyabzali yirtilgandir. Ulardan xabar oling. Qarang. Sizga tilanib kelishlarini kutmang, chunki Alloh taolo o'z kalomida aytganidek, iffati sababli tilanmaydigan zotlar bor. Siz ulardan xabar oling va mushkullarini oson qiling. Ulardan nima yordam beray deb so'rang. Mendan sizga shu yordam bo'lsin, qabul qiling, boshim ko'kka yetadi, xursand bo'laman deb ayting. Bu saxovatning shartidir. Bu ishlarni qiling. Faqat va faqat yuksalasiz. Boyligingiz ko'paygandan ko'payadi. Allohim, bizni o'z fazlingdan boy qilgin. Boy qilsang, boylikni bizga ofat emas, saodat qilib bergin. Xalqimiz ichidan himmatli boylarni chiqargin. Ularni ko'paytirgin. Pastkashlik va orsizlikdan barchamizni asragin. Amin ya Rabbil Alamin. Ashaqa. Aziz boshingiz omon bo'lsin, yo'llaringiz ravon, yaratganning doimo panohida bo'ling. Ramazon muborak bo'lsin barchamizga. Alloh eshitganlarimizga, bilganlarimizga amal qilishni bizga nasib qilsin. Hammamizni yiqilganlardan emas, yiqilganlarni turishiga yordam beradiganlardan qilsin. Assalomu alaykum.